Assalomu alaykum. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatidagi ko'hna manzillardan topilgan asor atiqalar topilmalarining aksariyati Termiz shahridagi tarix va madaniyat muzeyida saqlanadi. Ma'lumot o'rinda aytib o'tamiz, ushbu muzey viloyatdagi eng yirik zamonaviy muzeylardan biridir. Bugungi ko'rsatuvimizda ushbu majmuaga sayohat qilamiz va u yerdagi eksponatlar bilan yaqindan tanishamiz. Qani ketdik. Muzey juda ham ajoyib ekan, chiroyli bir ko'rinishga keldi. Bu bir yilda o'zida bo'lmagan bo'lsa kerak menimcha. Muzey haqida ma'lumot bersangiz. Surxondaryo tarixini, madaniyatini va o'tmishini o'zida ifodalovchi mana shu muzeyimiz 1933 yilda tashkil etilgan. Va keyinchalik unga nomlar o'zgartirilib, o'lkashunoslik muzeylari boshqa shakllarda keldi va 2018 yil 31 may sanasida Surxondaryo viloyati tarixi va madaniyat davlat muzeyi negizida Termiz davlat muzey qo'riqxonasi tashkil etildi. Hozirgi kunda muzeyimizda 5 bo'lim mavjud va 5 bo'limi Surxondaryo viloyatini umuman o'zida ifodalovchi bo'limlar sifatida tashkil etilgan va ularning ichida o'zini bir necha ko'plab ekspozitsiyalari mavjud. Muzeyimiz 3 qavatdan iborat. 1 qavat tabiat bo'limi. Tabiat bo'limida Surxon vohasini toki tog'li hududlaridan tortib o'rta bobotog' hududlari va cho'l zonalari Amudaryo vohalarini o'zida ifodalovchi ekspozitsiyalar yaratilgan va 2 qavatimizda mana hozir ko'rib turganimizdek Ro'zi Shorif galereyasi va Surxon vohasi qalam ustalarining ijodkorlarining rasmlaridan iborat galereya tashkil etilgan. Va arxeologiya bo'limimiz mashhda 2 qavatda va keyin xalq xo'jaligi bo'limimiz o'sha Surxon vohasining 20 yildan toki bugungi kunga qadar iqtisodiy xo'jalik faoliyatlarini ko'rsatib beruvchi ekspozitsiyalarimiz mavjud. Demak, biz hozir turgan joy tasviriy san'at. Tasviriy san'at bo'limi. Va muzeyimiz eng katta ko'rgazma bo'limlari ifodalangan joyimiz, ya'ni o'zini ko'rinishi bilan, shakli bilan xorijliklarni qiziqtiradigan Surxon vohasining etnografiyasini ko'rsatib beradigan ekspozitsiyalarimiz 3 qavatda joylashgan. Bu maskanga mehmonlar ham juda ko'p kelsa kerak, ayniqsa xorijlik mehmonlar. Hozirgi kunda muzeyimizda mana shu binomizdan tashqari yana 21 madaniy meros obyektlarimiz bor. Obyektlardan samarali foydalanish ishlarini tashkil qilyapmiz. Ularda nimalar, misol uchun o'sha obyektlarda targ'ibot tashviqot ishlari, turistlarni jalb qilish, ichki turizm va tashqi turizmni rivojlantirish maqsadida ko'plab ishlarni amalga oshiryapmiz. Shu jumladan mana shu obyektlarimizga, muzeyimizga umuman Surxon vohasini tanishga juda ham ichki va tashqi turistlar juda ko'plab tashrif buyurishadi. Asosan bizlarga tashrifchilar Surxondaryo etnografiyasini ko'rish, o'rganish, u bilan bevosita tanishish va ilmiy tadqiq qilish maqsadida ham kelishadi. Juda ham xursandmiz bundan. Endi bular bo'yicha yangiliklarni qo'lga kiritishga harakat qilyapmiz. Etnografiyamiz jarayoniga asosan Yevropa, Fransiya tomonidan Turkiya bilan mutaxassislar bilan ishlayapmiz, tadqiq qilyapmiz. Kelgan Turksoy davlatlari mavjud. Ularni bevosita qiziqishi bilan Turksoy davlatlari, misol uchun Rossiya hududidagi turkiy xalqlar yashagan, Qozog'iston, Qirg'iziston, Bulgariya taraflaridan kelib o'rganish ishlarini olib borishyapti. Shular xursand bo'lishyaptiki, asosiy turk davlatlariga nisbatan Surxondaryoda etnografik jarayonlar ko'plab saqlab qolinganligi, bevosita hali ham xalq ichida iste'molda ekanligi ular uchun ochilmagan qirra bo'lyapti. Yana yangiliklar bilan o'rganilyapti. Mana o'sha yo'nalishlarni kuchaytirish uchun Termiz davlat universitetida etnografiya bo'limi tashkil etilib, ilmiy tadqiqot qilinib, respublikamizda yagona bo'lgan o'sha etnograf olimlar chiqyapti hozir. Bundan xursandmiz. Demak, o'sha ilmiy tadqiqot ishlarini bevosita muzey bilan olib borilayotganligi oldimizga qo'yilgan maqsadlar, ya'ni muzey tomonida ilm maskani bo'lganligi uchun birga qilinayotganligidan xursandmiz. Bo'lmasa Baxtiyor aka, mana shu bo'limlar bilan yaqindan tanishsak. Demak, har bir bo'limimizda o'sha bo'limlar eksponatlari bilan ishlab, ekspozitsiyalari bilan, yo'nalishlari bilan ishlayotgan xodimlarimiz mavjud, ilmiy tadqiqot qilish, yangilik o'rganishlar qilayotgan. Bevosita sizlarni taklif qilaman, mana shu xodimlarimiz bilan birga aylanib, muzeyni bir ko'zdan kechirib chiqsak. Kirib kelayotgan bo'limimiz qanday nomlanadi? Umuman bu yerda qanday eksponatlar bor? Bu yerda Surxondaryo arxeologiyasi, Surxondaryo arxeologik yodgorliklardan topilgan ko'pgina eksponatlarni o'z ichiga olgan tosh davri bo'limidan tosh so'ngi o'rtasilargacha bo'lgan bo'limlarni o'z ichiga oladi. Jami eksponatlarimiz soni 344 dan tashkil etadi. Bevosita Surxondaryo tarixi, O'rta Osiyo tarixi orasida nihoyatda katta o'ringa ega.
Kadımda bu hududlarımız Baktıra Toharistan deb atalgan bo'lib, Baktıra arxeologlar uchun o'ziga xos makka vazifasini o'tagan. Va nihoyatda o'sha Baktıra hududi arxeolog yodgorliklarga boyligi bilan ajab turadi. Va aynan o'sha arxeolog yodgorliklarimizdan topilgan ko'pgina eksponatlar ushbu muzeyimizda joy olgan. Keling endi arxeolog ekspozitsiyasini tanishtirishni Surxondaryo qadimgi davrni o'z ichiga olgan tosh davri bo'limidan boshlasak. Tosh davrida Surxondaryo hududida ko'plab arxeologik yodgorliklar olimlar tomonidan aniqlangan, shu jumladan butun O'rta Osiyoda mashhur, butun jahonda mashhur Teshik tosh g'ori bu O'rta Paleolit davriga oid bo'lib, bu yodgorlikdan Neandertal bolaning bosh suyagi aniqlangan. Aynan arxeologiya ekspeditsiyasining tosh davri bo'limida xuddi shu tosh davrini xarakterlovchi, ularning hayot tarzini ko'rsatuvchi manekenlar albatta muzeyda tashrif buyuruvchilarda tosh davrining turmush tarzi, hayot tarzini ko'rsatib beruvchi holat hisoblanadi. Shuningdek, Surxondaryo hududidagi tog'li hududlardan aniqlangan, o'sha paytda turgan mavjud bo'lgan hayvonlarning oyoq izlari, dinozavrning oyoq izlari, demak, bevosita aynan o'sha tosh davri bo'limida aks etgan. Surxondaryo hududi nihoyatda tog'larga boy hisoblanadi, tog'li hudud hisoblanadi. Va aynan Surxondaryo viloyatining Boysun tumanida, o'sha tog'li tumanimizda o'sha ko'plab tog'larimiz mavjud bo'lib, masalan, o'shanday cho'qqilardan biri o'sha Xo'ja Urug'ur ota tog'lari deb ataladi. Va shuningdek o'sha Zoboshi atrofida yoki Boysunning o'sha Gumatak, Olachopon qishloqlari atrofida nihoyatda tog' landshaftini, tog' go'zalligini aks ettiruvchi aynan bir landshaft mavjud bo'lib, o'sha yerda Surxondaryoning tosh davri qadimiyatini o'zida aks ettiruvchi topilmalar ham aniqlangan. O'ng qo'l tomonimizda bevosita Surxondaryoning tosh davri tarixini o'zida aks ettiruvchi topilmalar va ushbu topilmalarni bevosita rasmlar ko'rsatib o'tilgan. Bevosita aytib o'tishim kerak, O'rta Osiyo hududidagi eng qadimgi qoyatosh tasvirlari Surxondaryo hududidan topilgan bo'lib, bu mezolit davriga oid Zarudsoy qoyatosh tasvirlari hisoblanadi. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani Kuxtang tog' tizmalari hududida joylashgan. Shuningdek, o'ng qo'l tarafimizdagi vitrinalarda mezolit davriga oid Surxondaryodagi Machay qishloq hududidan aniqlangan Machay g'oridan topilgan tosh qurollar joylashgan bo'lib, bevosita mezolit davrida, umuman olganda paleolitdan to neolitga qadar inson hayoti tarzida tosh qurollarning o'rni nihoyatda katta bo'lgan va turli xil tosh qurollar yasalgan. Bu qo'l chopmoridan tortib o'sha chopper, chopping, nukleus va hokazo bu tosh qurollar inson hayot turmush tarzida keng foydalangan va bevosita ularning xo'jaligini yuritishda, bevosita o'sha ovchilik, termachilik bilan shug'ullanishda katta yordam bergan. Bu bevosita o'sha davr odamlarining hayotidan so'zlaydi. To'g'ri emasmi? Haqiqatan ham o'sha o'ng qo'l tarafimizdagi vitrinalarda yoki tasvirlarda ko'ringan hamma o'sha ma'lumotlar Surxondaryo viloyatining bevosita O'rta Osiyo hududining tosh davri insonlarning, ajdodlarimizning turmush tarzini, xo'jaligini, yashash sharoitlarini aks ettiruvchi topilmalar va tasvirlar hisoblanadi. Endi boshqa eksponatlar bilan ham tanishsak. Arxeologiya ekspozitsiyasining navbatdagi bo'limi bu bronza davriga bag'ishlangan bo'lib, Surxondaryo tarixida, O'rta Osiyo tarixida bronza davri alohida o'rin tutadi. Bronza davrining xronologik jihatdan miloddan avvalgi 3-2 yillikka oid bo'lib, bevosita ekspozitsiyamizning vitrinalarida, shuningdek, devorlardagi tasvirlarda Surxondaryo hududi yoki boshqacha nom bilan aytadigan bo'lsak, Baqtira hududining bronza davri tarixini aks ettiruvchi topilmalar o'z aksini topgan. Bevosita vitrinalarimizda o'sha davrdagi bronza davrining eng mashhur yodgorligi bo'lmish Sopol madaniyatiga oid Jarqoton yodgorligidan, Sopol tipi yodgorligidan topilgan ko'pgina topilmalar joylashgan bo'lib, bu bronza davridagi ajdodlarimizning Sopol tepaliklarining, Jarqotonliklarning hayot tarzini aks ettiruvchi moddiy ashyoviy topilmalar hisoblanadi. Bevosita vitrinalarga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha davrdagi urchuq boshlar, shuningdek, ovchilikda yoki harbiy hayotda katta o'rin tutgan o'sha o'q, paykon uchlari, bular hammasi chaqmoq toshdan yoki o'sha boshqa tosh turlaridan yasalgan bo'lib, ular o'sha paytdagi hayot tarzini aks ettiradi. Shundan birgalikdagi o'sha Jarqoton aholisining, ya'ni bronz davri aholisining mafkuraviy qarashlarini yoki dinlarni e'tiqodlarini o'zida aks ettiruvchi moddiy ashyoviy topilmalar aniqlangan bo'lib, bu o'sha bevosita birinchi navbatda arxitektura, ya'ni me'morchilikka e'tibor beradigan bo'lsak, Jarqoton ibodatxonasi hisoblanadi. Bevosita buning tarixi o'sha vitrinalar tepasida keltirib o'tilgan muzeyga tashrif buyuruvchi har bir
kişi bevosita Jarqo'tondan topilgan topilmalarni yoki bronz davr yodgorliklardan topilgan topilmalarni ko'rish bilan birgalikda shuning tarixda va o'sha davrdagi holatni hozirgi yodgorlikning holatini ko'rib bevosita bronz davr aholisining mafkuraviy va e'tiqodiy qarashlari to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishlari mumkin. Bu Jarqo'tonda tasvir, to'g'rimi hozir? Xuddi shunday, Jarqo'ton yodgorligi Sherobod tumanida joylashgan, 100 gektardan iborat. O'zbekiston hududidagi ilk shahar alomatlari aniqlangan yodgorlik hisoblanadi. O'zbekiston hududida 3,5 ming yil oldin shahar belgilari aks ettirgan yodgorlik o'sha aniqlangan. Bu yodgorlikni maketi yaratilgan, umuman qancha balandlikda bo'lgan o'sha paytda, qancha bir hajmda bo'lgan, menimcha mana bu yerdagi sxemalarda o'sha tasvirlarda bu orada ko'p izlanishlar olib borilganiga o'xshaydi. Albatta, ko'p izlanishlar olib borilgan. Jarqo'ton yodgorligi 100 gektardan iborat. 1973 yılda olimlarimiz tomonidan aniqlangan, ustozimiz akademik Ahmadali Asqarov boshchiligidagi ekspeditsiya tomonidan 1973 yildan to hozirgacha uning shogirdlarini tadqiqotlari bilan birgalikda hozirgacha davom etib kelyapti. Shu bilan birgalikda O'zbekiston, Fransiya, O'zbekiston, Germaniya, O'zbekiston, Xitoy kabi xalqaro qo'shma arxeologik ekspeditsiyalar natijasida Jarqo'ton yodgorligining ko'plab hududi arxeologik jihatdan o'rganildi. Shaharning masalan ikki qismdan iborat ekanligini, ark hokim yashaydigan qismi va atrofda aholi yashaydigan shahriston qismidan iborat ekanligi va aynan o'sha ark shahriston qismiga yondash holatda uchinchi qo'shimcha qism nekropol, ya'ni qabriston mavjudligi aniqlandi. Ulardagi o'sha 2000 dan oshiq qabrlarning ma'lum bir qismi o'rganilgan. Qabrlardan topilgan ko'plab moddiy ashyoviy namunalar bevosita muzeyimizning o'sha bronz davr bo'limida ham saqlanib kelinmoqda. Demak, hozir ham bu borada izlanishlar davom etyapti, to'g'rimi? Albatta. Hali tarix to'laligicha ochilgani yo'q. Albatta. Bevosita bronza davriga oid yodgorliklar nihoyatda Sherobodda ko'p aniqlanib kelmoqda va izlanishlar davom etib kelyapti. Endi Odil, shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Aytan sizni ilmiy izlanishlaringiz ham xuddi shu mavzuga bag'ishlangan, to'g'ri emasmi? Siz nimalarni kashf etdingiz, nimalarni ustida tadqiqotlar olib bordingiz? Bevosita ustozlarimizning sa'y harakatlari bilan biz ham o'sha arxeologiya bo'yicha izlanishlar olib boryapmiz. Ilmiy rahbarimiz Chopilot Bozorovich Shaydullayev ilmiy rahbarligida bronza davrining so'nggi davrlariga oid bevosita Jarqo'ton yodgorligining ustki qatlamlarida joylashgan madaniy qatlamlardagi o'sha so'nggi davrlarga oid so'nggi bronza va ilk temir asrga oid yoki boshqacha davrlashtirish nomini aytadigan bo'lsak yaz bir davrga oid qo'lda yasalgan naqshli sopollar madaniyatiga oid tadqiqotlar olib borganmiz. Va shu bilan birgalikda o'sha ustozimiz rahbarligida 10 ga yaqin yodgorlik shu davrga aniqlandi va bu natijada ushbu davrga oid yangi voha, irrigatsion sug'orish vohasi sifatida fanga kiritildi. Bevosita ilmiy tadqiqotimizda, dissertatsiyamizda shuni aks ettirib, arxeologiya huzuridagi ilmiy kengashda himoya qilganimizda olimlarimiz tomonidan bir ovozdan tan olindi. Juda yaxshi. Endi eksponatlar bilan tanishtirishda davom etsak, bronza davrining eng asosiy yutuqlaridan biri bu kulolchilik charxining ixtiro qilinishi. Ungacha bo'lgan kulolchilik buyumlari qo'lda yasalgan bo'lsa, bronza davridan boshlab kulolchilik charxining kashf etilishi va tez yuritiladigan yoki sekin yuritiladigan kulolchilik charxida aylantirib, qo'lning mehnati bilan o'sha kulolchilik buyumlarining yasalishi natijasida ularning sifatini oshishiga olib keldi. Bevosita mana shu muzeyimizning vitrinalarida o'rin olgan Jarqo'ton yodgorligidan yoki Sopol tepadan aniqlangan kulolchilik buyumlari olimlarimiz tomonidan o'rganilgan, Ahmadali Asqarov, Chopilot Bozorovich Shaydullayev tomonidan o'rganilgan bo'lib, bu mana hozirda o'sha ko'plab namunalar kulolchilik buyumlari bu yerda o'zida aks etgan. E'tibor beradigan bo'lsak, bevosita tantanalar uchun mo'ljallangan idishlar yoki xumsimon idishlar aks etgan bo'lib, ular nihoyatda nafis ishlangan. Kulolchilik charxida tez yuritilib, xumdonlarda, ikki yaruslu xumdonlarda pishirilib va o'ziga xos o'sha sifat bilan yasatilgan bunday kulolchilik namunalar Jarqo'tonda nihoyatda ko'p topilgan. Yana bir narsa hayratlanarliki, o'sha davrda, bronza davrida ajdodlarimiz mana shu darajadagi bir idishlarni yasashni uddasidan chiqishganda haqiqatdan ham o'sha ajdodlarimizning nimasi mehnatining yo hunarmandchiligining yuksak darajada ekanligini bevosita shu muzeyimizda joylashgan Jarqo'tondagi kulolchilik buyumlardan ko'rishimiz mumkin. Yana bir savol, Sopolli tepa degan tepalik, bu qadimiy yodgorlik nima uchun Sopolli tepa deb ataladi?
Surxondaryo viloyatining Muzrobot tumanida joylashgan Sopol tepa yodgorligi bevosita uning tarixini ko'rib turibmiz. Ana tura tarixi mana shu muzeyimizda aks ettirilgan va uning hozirgi ko'rinishidagi rasmlari aks ettirilgan. 20-asrning 60-yillarida xalq orasida bu tepalik Sopol tepa deb nomlangan. Bu bejizga emas, albatta arxeologik yodgorlikda bronz davrida nihoyat kulolchilik rivojlangan va Sopol hududida nihoyatda tepalik, keyinchalik tepalik ko'rinishga kelib qolganda Sopollar, Sopol sinflari, Sopol bo'laklari ko'rinib turgan bular. Tushunarli. Keyingi davrda nomlangan bu nom. Albatta. Sopol qoldiqlari juda ham ko'p topilgani uchun, lekin qadimda bu baribir ko'hna kent bo'lgan. To'g'ri emas. Albatta, bu ko'hna kentlarimizdan, ko'hna qishloqlarimizdan biri bo'lgan. Bevosita aytib o'tishim kerak, olimlarning fikricha O'zbekiston hududidagi 3,5 ming yillik, 3700 so'nggi xronologik izlanishlar ko'ra 3900 yillik qadimiylikka qishloq manzilgohi hisoblanadi. Va uning tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, Sopol tepa yodgorligining markazida qala joylashgan. Qala uch qator mudofa devori bilan o'rab olingan. Qalaning o'ziga xos xususiyati shundaki, uning atroflari tesimon, labirint simon mudofa devorlar bilan o'rab olingan. Qalaga kirish darvozasi bitta hisoblangan, biroq tesimon labirintga bir necha darvozalar yo'llar orqali kiritilgan. Va natijada albatta tesimon labirint simon tuzoq simon o'sha hududiga kirgan dushman askarlari bo'ladimi yoki o'zga niyatdagi shaxslar bo'ladimi o'z-o'zidan tuzoqqa duch kelgan va bu shaharni yani qalani mudofa qiluvchi himoyachilar tomonidan yuqoridan yirik toshlar bilan zarba berishga olib kelingan. Sopol tepa yodgorligi 8 ta mahalladan iborat 146 ta xonadan iborat bo'lib fanga kiritilgan. Qarangki, mudofa tizimining shakllanishi ham aynan mana shu davrlarga to'g'ri kelar ekan, to'g'rimi? Yo, bundan ham ilgari bo'lgan. Lekin baribir imkoniyat paydo bo'libdiki, o'zini himoya qilishga uringan, lekin shahar miqyosida yoki aholi yashash punktlarini mudofaasi tizimini shakllanishda shu manzilgohlarni o'rni katta. Albatta, ushbu manzilgohlar O'rta Osiyo hududidagi mudofa tizimini mudofa tizimi tarixini, boshlanishini va kelib chiqishini o'zida aks ettiruvchi yodgorliklarimiz hisoblanadi. Bu yerdagi eksponatlar ham Jarqo'ton yodgorligidan topilgan. Aytib o'tganimda Jarqo'tonda nekropol qismi bor, bu qabriston qismi. O'sha qabristondagi ko'plab qabrlar, dafn inshootlari arxeologlar tomonidan o'rganilgan va o'sha arxeologlar tomonidan ma'lum bir dafn inshootlari o'rganilayotgan paytda xuddi shunday topilmalar topilgan. Bu o'sha davr aholisining, ajdodlarimizning diniy qarashlarini o'zida aks ettiruvchi topilmalar hisoblanadi. Birinchi topilmada o'sha demak ikki qat ayolning tasviri, haykali keltirilgan, o'shaning shakli, modeli keltirilgan. Ikkinchi, uchinchi topilmalarimizda embrion deb interpretatsiya, tahlil, sharh beriladi arxeologlarimiz tomonidan va to'rtinchi topilmamizda esa o'sha Jarqo'ton yodgorligidagi dafn maros inshootlaridan topilgan bu topilma ham marhumning byusti hisoblanadi. Bu inson qo'li bilan yasalgan, to'g'rimi? Bu hunarmandlar tomonidan ishlangan eksponatmi? Bu albatta, bular hunarmand. O'sha davrga xos, lekin o'sha paytda yasalgan. Bular hammasi o'sha davrga xos. O'sha davrning o'sha madaniy qatlamlari, ya'ni o'sha dafn inshootlaridan aniqlangan. Bevosita Jarqo'tondagi hunarmandlar tomonidan loydan yasalgan, o'sha loydan yasalgan buyumlar hisoblanadi. Va bu buyumlarning o'sha moddiy topilmalarning o'rni shundan iboratki, bu orqali biz o'sha bronz davri aholisining diniy qarashlarini to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Endi aynan mana shu tasvirlarni yaratilishi nima maqsadga qaratilgan? Endi har bitta arxeologik topilma yoki inson o'sha arxeologik topilma, moddiy ashyoviy topilma insonning ehtiyoji uchun yaratiladi. Uning har birining o'sha nimadir funksiya, vazifa bilan yaratilgan. Bu topilmalarning barchasi inson qabridan topilgan. Ya'ni bronz davri aholisining fikricha, ya'ni o'sha biz moddiy topilmalar asosida fikr yuritadigan bo'lsak, bronz davri aholisi o'zlarining qabrlarida aynan xuddi shunday topilmalar bilan birga ko'milishi bu ularning tasvirida o'zga, ya'ni narigi dunyoda xuddi shunday topilmalar ularga yordam berishi mumkinligi to'g'risida balki o'ziga xos qarashlari, tushunchalari bo'lgan bo'lishi mumkin. Ketma-ketlik davomida o'sha arxeologiya ekspozitsiyasi tosh davri bo'limidan keyin bronz davri bo'limi va undan keyin albatta ilk temir davri va yunon bahtri hukmronligi davrini o'z aks ettiruvchi bo'limlarimiz joylashgan. Bu toshlarni chiroyli qilib
Bular, bu taşlar albatta yodgorliklar nihoyatda ko'p miqdorda topilganligi va o'ziga xos shakliga egaligi uchun shunday terib qo'yilgan. Bu moddiy topilmalar yoki toshlar, endi tosh deb ataymiz. Aslida bular hammasi loydan yasalgan. Loydan yasalgan bo'lib, sferoid, aylana, doira ko'rinishda va bitta ikkitasi tosh xomashyosiga ega. Bular hammasi bizning davrimizda masalan palaxmon toshida qo'yilib, o'sha uzoq masofaga hujum manosida otiladigan o'sha toshlar aylana shaklidagi yoki sferoid shaklidagi toshlardan tarkib topgan. Bu ilk temir davri yodgorliklardan aniqlangan. Ularning dushmanga nisbatan ishlatilgan. Albatta. Bularning asosiy vazifasi uzoqda turgan dushmanga otilgan yoki uzoqda turgan o'sha ov vaqtida hayvonga otilgan bu gangituvchi xarakteriga. To'liq albatta dushmanni mahv etmasa ham, lekin ma'lum bir vaqt mobodida u gangituvchi xarakterga ega va bu palaxmonga qo'yib joylashtirgan. Bu xuddi shunday tosh qurollarimiz o'sha ilk temir davri yodgorliklardan aniqlangan. Qarangki, bu toshlarni shakli ham boshqacharoq. Ikki tomonli uchli, ataylab maxsus o'sha ta'sir kuchini kuchaytirish uchun qilingan. Ularning o'sha otilgandan so'ng tezligini va uni aylanish shaklini va borgandan so'ng albatta uning ta'sir darajasini ham oshirishga xizmat ko'rsatuvchi holatlar bo'lgan. Bevosita aytib o'tishim kerak, Surxondaryo viloyatida o'sha bronza davridan keyin ilk temir asri miloddan avvalgi 1400-1200 yillardan boshlanadi. Bu davr o'sha yodgorligi Surxondaryo viloyatining Kuchuktepa yoki Qiziltepa degan yodgorliklarda yoki Jon Davlat tepa degan nomli yodgorliklarning quyi qatlamlaridan o'rgangan. Bu davrda ilk temir davri nima uchun nomlanadi? Bu inson hayotida bronza metali nihoyatda ko'p ishlatilayotgan bir paytda keyinchalik inson hayotida temirdan yasalgan mehnat qurollarining keng miqyosda kirib kelishi jahon arxeologiyasida temir davri deb ataladi va bu holat Surxondaryo arxeologiyasida ham o'z aksini topgan va ko'plab yodgorliklar xuddi shu paytda topilgan. Endi ilk temir davri bo'limida kelganimizda albatta toplamalarga e'tibor beradigan bo'lsak, keyingi eng asosiy toplamalardan biri kulolchilik buyumlari hisoblanadi. Kulolchilik buyumlari albatta aytib o'tganimdek, bronza davrida kulolchilik charxining yaratilishi va kulolchilik charxi yaratilgandan so'ng keng miqyosda kulolchilikning inson hayotiga kirib kelishi bu hunarmandchilik keng rivojlanishi bilan bog'liq. Har bir davrning kulolchilikni o'ziga xos bir uslublari yoki o'ziga xos bir yasalish shakllariga ega bo'lgan. Birinchi navbatda mana ilk temir davrida bronz davridan farqli ravishda kulolchilik buyumlari silindra konik shaklda yasalgan. Eng kichik idishdan to katta idishgacha bo'lgan idishlarning shakli silindra konik shakl, ya'ni bevosita silindr va ostida ozgina demak o'sha tag qismiga qarab burilish kasb etgan. Arxeologiya tilida bu o'sha silindra konik idishlar deb ataladi. Nihoyatda mustahkam, kulolchilik charxida tez aylantirib yasalgan. Tarkibida qo'shimchalari yo'q. Kerak bo'lsa o'sha kulolchilik topilmasining, o'sha idishning, stakanning yoki silindra konik idishning qattiqligi nihoyatda yuqori bo'lgan. Ilk temir davri topilmalariga diqqat bilan razm soladigan bo'lsak, yo'qsa aytib o'tganimdek, Surxondaryo hududi tog'li hudud hisoblanadi va bu yerda bir necha xomashyolar ko'plab o'sha Mendeleyev davri sistemasidagi tosh topilmalari uchraydi. Va bu bevosita o'sha ilk temir davri aholisining hunarmandchiligida, toshtaroshligida ham o'z aksini topgan. Bevosita bronz davri aholisi, ilk temir davri aholisi hududdagi bor o'sha bor xomashyolardan, bor imkoniyatlardan foydalanib, masalan, kulolchilik buyumlarini yasashgan bo'lsa, shu bilan birgalikda o'sha Surxondaryo hududidagi toshlardan ham unumli foydalanishgan. Bevosita diqqatingizni mana shu toshdan yasalgan topilmaga qaratilgan bo'lardim. Ilk temir asri yodgorligidan aniqlangan Jon Davlat tepadan. Bu tosh topilmaga e'tibor beradigan bo'lsak, bu uning bir qismi. Qolgan qismi albatta o'sha davrda o'sha buzilganligi tufayli madaniy qatlamda faqat shu qismi aniqlangan. Bevosita oyoq qismlariga ega bu o'g'irchi topilmasi hisoblanadi. O'g'irchi. Xlorit toshidan yasalgan o'g'irchi. Demak, u don mahsulotlarini yanchadigan. Albatta, o'g'irchi atamasi o'zbek etnografizmlarida, o'zbek etnografiyasida o'g'irchi atamasi o'sha donli mahsulotlarga nisbatan, ezuvchi mahsulotlarga nisbatan ishlatiladi. O'g'irchi va uning yonida o'g'ir dastasi aytib o'tganingizdek o'sha donli mahsulotlarni qayta ishlashda foydalangan. Va buning natijasida ko'plab o'sha donli mahsulotlar qayta ishlangan.
Şu bilan birgalikda aytib o'tishim kerak, o'g'irchalarning dini funksiyada ham o'rni katta bo'lgan. Masalan, aytib o'tishim kerak, dini marosimlarda. Xuddi shuna dini marosimlarda o'g'irchaning boshqacha nomi xovoncha hisoblanadi. Xovoncha bu xalm giyohidan tayyorlangan sharbatni qayta ishlashda foydalangan. Yoki islomgacha bo'lgan O'rta Osiyo hududida mavjud bo'lgan dinlarda zardushtchilik dini qarashlarda muqaddas xovma ichimligini yasashdi. O'sha paytdagi, o'sha ilk temir davridagi yoki o'sha Ahamoniylar davridagi xovoncha va xovondasi idishlarining o'rni katta bo'lgan. Demak, ichimlik nomidan kelib chiqib qop ketgan ekanda bularni xovoncha degan. Albatta. Albatta, xovoncha atamasining kelib chiqishi bevosita o'sha xalm o'simligi va xovma ichimligi bilan bog'liq bo'lib, xuddi shundan, demak, xovoncha idishining yoki xovoncha so'zining etimologiyasini topib olishimiz mumkin. Juda ham qiziq ma'lumot. İlk temir davrining asosiy xususiyatlaridan biri bevosita Surxondaryo hududida davlatchilik rivojlangani. Miloddan avvalgi 7-asrda qadimgi Baxtiriya davlati shakllangan. Shu bilan birgalikda miloddan avvalgi 6-4-asrlarda Surxondaryo hududida Ahamoniylar davlati tarkibiga kiritilgan. Ahamoniylar davlati tarkibiga kiritilgandan so'ng miloddan avvalgi 4-asr oxiridan boshlab bu hudud ellinizm davri boshlanadi. Ya'ni va bu ellinizm degani ellin so'zi yunon ma'nosini anglatadi. Madaniyatda Yunon ananalarining qisman kirib kelishi kuzatilgan. Va o'sha mahalliy ananalar bilan Yunon ananalarining aralashishi bevosita madaniyatshunoslikda yoki arxeologiyada ellinlashtirish yoki ellinizm atamasi bilan bog'liq. Buni bevosita hozirgi mana shu vitrinalarimizda mavjud bo'lgan topilmalardan ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, moddiy topilmalar ham o'sha Yunon ananalarida yasalganligini ko'rishimiz mumkin. Bevosita kulochilik buyumlarga diqqatingizni qaratgan bo'lardim. Tarelkasima yoki lagan ko'rinishidagi idishlarning keng tarqalishi bu ellinizm davri bilan bog'liq. Bu baliqdan tayyorlangan taomlar uchun mo'ljallangan o'ziga xos idishlar hisoblanadi. Bevosita ellinizm davrida, ya'ni o'sha Makedoniya Aleksandrning bostirib kelishi va undan keyingi Salafkiylar, Yunon Baktriya davlati mavjud bo'lgan davrda xuddi shunday kulochilik buyumlari keng tarqalgan. Yunon madaniyatining ta'siri aslida yuzaga kelgan ekanda. Albatta. Albatta. Aynan o'sha bu O'rta Osiyo tarixidagi o'ziga xos jarayon hisoblanadi. Miloddan avvalgi 4-asrdan boshlangan va uning vorislari tomonidan keyinchalik Salafkiylar, Yunon Baxtir davlati shakllangan bo'lib, bu davrda bevosita moddiy topilmalarda Yunon ananalari keng kirib kelgan. Yoki me'morchilikda Yunon ananalari keng kirib kelgan. Albatta, faqatgina Yunon ananalari bu yerda hukmronlik qilmagan, balki mahalliy ananalar bilan aralashib o'ziga xos bir madaniyat vujud keltirilgan. Masalan, numizmatik topilmalarga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha numizmatik topilmalarda Baxtira yozuvi aks etgan bo'lsa ham, uning ort tomonida Grek mifologiyasidagi Gerakl xudolarining tasvirlari ham keng uchrashini ko'rishimiz mumkin. Bu o'ziga xos o'sha madaniyatlarning aralashuvi yoki qorishuvi deb aytsak bo'ladi. Endi mana bu hayvon tasviriga o'xshash buyumlar nimaga ishlatilgan? Endi aytib o'tishim kerak, O'rta Osiyo xalqlarining diniy taraqqiyotida bir necha dinlarning o'sha rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu moddiy topilmalarda ham aks etadi. Shu bilan birgalikda ibtidoiy dinlar bor. Bu ibtidoiy dinlarga totemizm degan o'sha qarashlar ham aytib o'tishimiz kerak. Totemizm bu inson o'zining kelib chiqishini hayvon yoki o'simlikka olib borib taqashi. Va uning inson o'zining hayotda qaysidir hayvon turining, masalan, turklarda bo'rining ulug'ligini, ulug'lashini ko'rsatuvchi ko'plab dalillari bor va bo'rini ilohiylashtirish bu totemizm belgisi hisoblanadi. Yoki masalan, Shohnoma asarida ko'pincha ot o'sha Rustam dostonining doimiy yonida yurganligi va uni ilohiylashtirishini kuzatishimiz mumkin. Bu narsa albatta hozirgi o'sha vitrinalarimizda saqlangan ilk temir yoki Yunon Baxtira va undan keyingi antik davr topilmalarida ham aks etgan. O'sha paytdagi terrakotta haykalchalarda. Terrakotta degani bu kuydirilgan loy ma'nosini anglatadi. Loydan yasalgan, pishirilgan haykalchalarda hayvonlarning tasvirlari keng tarqalgan. Bu o'sha paytdagi insonlarning diniy dunyo qarashlarida totemizm unsurlarining mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Bu 1-4-asrlarga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Bu albatta o'sha paytdagi 1-4-asrlarga to'g'ri keladi. Milodiy 1-4-asrlarda Kushon podshohligining rivojlangan davri va inqiroziga to'g'ri keladi.
arxeologiyada bu davrda biz antik davr deb aytishimiz mümkün. Bazı bir qarashlarga ko'ra bu o'yinchoqlar ham vazifasini o'tagan. Masalan, shundan totemizm qarashlaridan birgalikda o'yinchoqlar ham vazifasini o'taganligini kelishni ko'rib o'tishimiz mumkin. Shunda keyingi topilmalarimizda o'sha davrdagi inson hayoti uchun kerakli bo'lgan o'sha qadaq simon idishlar, piyola simon idishlar, kulolchilik buyumlari, shuningdek chiroq donlarini ko'rishimiz mumkin. Odil aka, qimmatli ma'lumotlar uchun minnatdorlik bildiramiz. Sayohat qilamiz desak, bu muzeyda juda ham qiziqarli eksponatlar ko'p va biz ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida yana siz bilan bular haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Qadrli teletomoshabinlar, darhaqiqat dasturlarimizni kuzatib boring. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida bundanda qiziqarli eksponatlar bilan sizlarni tanishtirib boramiz. Bularning barchasi voha ko'hna manzillardan topilgan ajoyib ashyolar va ekspozitsiyalar hisoblanadi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.